Bismillahirrahmanirrahim. Sulosiy mazid 11-chi bob. If'au ala yaf'au ilu if'i'alan bobi. Bu bobda boshida hamza ziyoda qilingan va ayindan keyin bitta vav ziyoda qilingan. Masdarida if'i'alan keldi. Aslida if'i'alan vav sukunli oldi kasra bo'lganligi uchun yoga almashtirilgan. Bu bobni xususiyati bu bobdagi fe'llar faqat mubolag'a uchun ishlatiladi. Bu bobni sahihiga misol ihdav daba yahdav debu masdari ihdidabun ma'nosi bukri bo'lmoq. Ya'ni mubolag'aligi salgina egilgan kishini ham ana bukri deb mubolag'a qilinyapti. Yahdav daba bukri bo'ldi, yahdav debu bukri bo'ladi. Muhdav debun bukri, muhdav dabun bukri bo'lgan. Lam yahdav deb bukri bo'lmadi, la yahdav debu bukri bo'lmaydi. Ihdav deb bukri bo'l. Ya'ni ataylab bo'l degandek, li yahdav deb bukri bo'lsin, la tahdav deb bukri bo'lma. Muhdav dabun bukri bo'ladigan o'rin va payt. Masalan, teatrda rol ijro etish uchun. Mana shu bilan fe'l mushtaqotlari nihoyasiga yetdi.